Tak. Hey yo do'stlar, sizlar bilan bugun Roblox o'yinini o'ynaymiz. Qani ketdi. Tak. O'tiramiz. O ana o'rtog'im kelibdi. Do'stlar. Ana otini. Kommentariyaga Barsa Mustor deb yozib qo'yinglar, Barsa deb qo'ydi-yu. Barsa Mustor deb qo'yinglar. Tak. Mana bunga ham. Mana nick. Do'stlar, mana mening oltintim. Do'stlar, iltimos mana 7 ta follow'im bor. Buni kuchaytirib beringlar. Ko'paytirib beringlar follow'imni, ya'ni follow'imni ko'paytirib beringlar deyapman. Короче, ana qaranglar, follow. Tak. Ana sizlar bilan bugun u chiqaramiz. Biroq o'yin o'ynaymiz ham. Ketdi, biroq o'yin o'ynaymiz. Kirdik bir o'yinga. Yo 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 yo. Ye ye ye. Nima qilyapti? Sizlar ham shunday, sizlardan ham shundaymi? Bilasiz bo'ldi. Shunaqa bo'lib ketadi. Mana endi ko'rdingizmi, dahshatmi do'stlar? Sal qaytarib yuboring. Qaranglar. Go'jel. O o o o o o. Yo, yo. Do'stlar, kommentga Zejava Games tanitganlar bormi? Zejava Games tanitganlar menga obuna bo'linglar. Roma akani taniydi. Roma akani taniydiganlar like bosinglar. Ketdi. Ye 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 do'stlar, endi hammasini boshidan boshlaymiz sizlarga. Qani ketdi. Tak. Boshidan kiyinamiz deganim, ya'ni ye. Ye nima qilyapti-yu bu? Ye, mashinga minmayman. Shuncha narsa qo'yib tashlaganman do'stlar. O'zimga yoqqanini.